Agar siz to'ydan keyin oilangiz faqat ikkalangizdan iborat bo'ladi deb o'ylasangiz, unda siz qattiq adashasiz. Siz yaxshi narsa bo'ladimi yoki yo'qmi, butun oilaga uylanasiz. To'ydan keyin uning oilasi hech qayerga yo'qolmaydi. +1 301 760 60 70 bizning WhatsApp raqamlarimiz aziz do'stlar. Shuningdek, unutmang, bizda Alkitab Media internet saytimiz ham mavjud. Bugungi dasturimizning mavzusi esa bayramlarni kim bilan nishonlaymiz deb ataladi. Umuman olib qaraganda aziz do'stlar, to'ydan so'ng afsuski shunday ham bo'ladiki, biz o'ylaymizki, biz mana oila bo'ldik, biz alohida yashaymiz. Oila bu men va u deb o'ylaymiz, lekin unday emas, chunki ikkalangizda ham oila bo'ladi va mavjud ham. Lekin aziz do'stlar, bilasizmi? Albatta, ota-onalar sizlarni tinch qo'yishi mumkin, asal oyida birga bo'lishsin, keyin esa bu sizlarning hayotingizning bir qismi bo'lib qoladi. Bilasizmi aziz do'stlar, umumiy olib qaraganda biz tomonlarda ota-ona juda ham qattiq faol ishtirok etadi yoshlarning hayotida. Yevropaliklardan albatta. Mana shu narsa bizni albatta farq qiladi. Ba'zida ayol deydi, Yevropada juda kam uchratasizki, kelin qaynona bilan birga yashashda. Ba'zida esa bu narsa juda g'ariyodiy qilib hisoblanadi. Bizda masalan qalin to'lanadi va qalin to'langanda afsuski bizning urf-odatlarimiz shu narsani unutib qo'yadiki, ular o'ylaydiki, ha, qalin to'ladik, ha, sut haqqi va palon haqqi degan narsalar to'lab butdik, demak ayol butunlay bizniki deb o'ylashadi. Va afsuski mana shunday tajribalar ham bo'lgan va bor ham. Kelinni odam qatori ham ko'rishmaydi va qul sifatida unga munosabatda bo'lishadi. Men juda ham ko'p mana shunday oilalarni ko'rganman, bilaman ham. Va bu narsani yana bir narsa bilan og'izni bekitishadiki, biz sen uchun qalin to'laganmiz, biz sen uchun palon pul berganmiz, pulni qancha pul sarfladik to'yga biz deb aytadi va bu narsa eng achinarli holatlardan biri. Va men masalan bizning urf-odatlar ko'pincha aytadiki, bizning urf-odatlarimiz asrdan asrga davom etib ketgan, avloddan avlodga o'tib ketgan, lekin ana shu avloddan avlodga deganlar afsuski bir narsani unutib qo'yadiki, zamonlar boshqa, avlodlar boshqa va hozirgida 21-asr, men o'ylaymanki, ko'pchilik ota-onalar zamonaviy, o'ta erkin ota-onalardan biri. Chunki hozirgi ota-onalar tushunadiki, yoshlarga ko'p erkinlik berish kerak, ularni o'zining mehri bilan bo'g'maslik kerak deymiz, to'g'rimi? Bu yerda aytmoqchimanki, yana shuni bir payqab qoldimki, mana shu oilaviy to'y marosim o'tgandan so'ng bilmayman kim qanday qaraydi-yu, lekin men mana shu urf-odatlarda faqatgina bitta narsani payqab qoldimki, har bir qaynona kelinni shunday tarbiya qiladiki, o'zini farzandiga qanday qizni ravo ko'rishini. Lekin aziz do'stlar, bu noto'g'ri deb o'ylayman. Masalan, men ham qaynonaman, mening ustimdan ham qaynonam bor, lekin men qaynonamga minnatdormanki, nima taraflama, chunki qaynonam o'ta zamonaviy, o'ta erkin ayollardan biri va uning dunyoqarashi mening dunyoqarashimga to'g'ri keldi va biz mana shu ohangdamikin bir-birimiz bilan darrov til topishib ketdik. Albatta, mana masalan, men 17 yildan beri kelin bo'layotgan bo'lsam, sizlar o'ylaysizki, balkim 17 yil kelin bo'lgan bo'lsa, qandaydir bir jihatdan kelinlik vazifasini mana shu yildan beri bajarib keladi deb. Yo'q aziz do'stlar, sizlarni hayratga soldirmoqchimanki, men 17 yildan beri turmushga chiqqan bo'lsam, lekin 17 yilda o'sha 17 yilning ichida men 2 yilgina qaynonam bilan yashaganman. 15 yil biz alohida uy ijarasida turamiz va goh-gohida qaynonamga borib turamiz va qaynonam hech ham menga masalan sen kelinsan, sen katta kelinsan, seni vazifang bor va hokazo degan narsalarni gapirmaydi aziz do'stlar.
shuning uchun ham bu yerda aytmoqchimanki, ha, qaynonam ba'zida aytadiki, bunday qil, unday qil deb aytadi, lekin bu boshida bo'lib kelgan. Hozirgida esa agar men boradigan bo'lsam, bo'ldi. Kelin keldi, meni qo'lim bo'shadi, men hech narsa qilmayman deydi, kirib ketadi. Biladi, men o'zim ishimni bilib qilaman, menga gapirmaslik kerak. O'zim ham kelin olganimdan so'ng, albatta tabiiy holki, kelinni bir ikki narsasi yoqmagan menga, masalan, ovqat pishirishda va shunda ham men masalan meni oilamda bunday bo'lgan, meni mana shunday qilgan, meni ham qaynonam xo'rlagan degan fikrda emas, chunki menda shunday bir ibora borki, men ikkita qaynonani ko'rgan kelinman va men kelinimga hech qachon zo'limlik, tarbiyalash degan narsalarni qilmayman deb so'z berganman va so'zimning ustida turdim. Hattoki kelinim birorta narsani noto'g'ri qilib qo'ysa ham, yo'q, bunday emas, buni bunday qilishing kerak emas. Bilasanmi, buni bunday qilamiz, buni bunday qilamiz deb til topishi. Va albatta hozirgida kelinim aytadiki, siz deydi onamdan ham menga yaqinsiz deydi, chunki deydi onamga aytmagan so'zlarimni sizga aytishim mumkin deydi. Va bir narsani xulosa qilib kelib chiqarganmanki, men hech qachon bolam taraf bo'lmayman, chunki kelin o'zining uyini tark etib farzandim bilan turmush qurdi va ular qanday yechim chiqarsa ham men ularni qo'llab-quvvatlayman, chunki bu ularning hayoti. Lekin aziz do'stlar, aytmoqchimanki, bu yerda qanday qilib biz oilaviy mana shu shaxsiy chegaralar degan narsalarni chiqarishimiz mumkin deydi. Lekin albatta xizmat bilan, oila bilan va biz mana shunday kelishganmizki, biz masalan birorta joyga borsak yoki masalan bizning qarindoshlarimizga, masalan men ularnikiga boradigan bo'lsam, albatta men xizmatda bo'laman, chunki kelinman. Kuyovim ham shunday. Demak, men kuyovman, men xizmatdaman deb aytadi va hech ham biror marta biz bir-birimizga aytmaganmiz, men bunday qilganman, unday qilganman deb aytmaganmiz aziz do'stlar. Va biz bir narsani unutmasligimiz kerakki, biz turmushga chiqayotganimizda yoki turmush qurayotganimizda, uylanayotganimizda biz katta oilaga uylanyapmiz, tegyapmiz desak ham bo'ladi, chunki bu oila sizni qanday qabul qiladi, bilaman qiyin bo'ladi, lekin eng ko'p gap bu turmush o'rtog'ingizda bo'ladi. Va ikkinchidan, men eng katta maslahatim yoshlarga ayniqsa, bu albatta boshida qiyin bo'lishi mumkin. Kimdir esa ota-onasini tark etolmaydi ham. Lekin yoshlar turmush qurgandan so'ng albatta asal oyi va hokazo degan narsalar, bir-biriga o'rganish, ko'nikish degan narsalar bo'ladi mavjud va bu to'g'ridir. Lekin yoshlar baribir alohida yashashi to'g'rikin degan maslahat beraman, chunki ular o'zgacha, ularning dunyoqarashi, ularning uy ro'zg'or olib borishi boshqachadir. Shuning uchun ham aziz do'stlar, biz mana shu yoshlarimizga oilasi buzilmasligi uchun yoki yaqinda bir rolikni ko'rib qoldim, bir xotin aytayaptiki, men farzandlarimni faqatgina deydi shunday qizlarga uylantiramanki, ular oliy ma'lumotli bo'lsin, mashinasi bo'lsin, uyi bo'lsin, joyi bo'lsin. Restoranlarda ular ovqatlanishmasin, faqatgina uy ovqatlari. Men o'ylanib qoldim. Bo'pti, sen kelinga shunday aytaylikki, sen shunday shartlar qo'yapsan kelinning qanday bo'lishidan. Lekin seni o'g'illaring mana shu kelinga nimani bera oladi? Mana shu savol bo'lishi kerak. Shuning uchun ham biz qarindosh urug'lar bilan aloqaga chiqqanimizda yoki munosabatda bo'lganimizda bir narsani unutmasligimiz kerakki, shaxsiy chegara deb. Va albatta unutmasligimiz kerakki, biz mana shu katta oilaning a'zosi bo'lib qoldik. Aziz do'stlar, biz esa mana shunday asnoda bugungi dasturimizni yakunlab qolamiz. To'liq darslarimiz bilan alkitab.media saytimizda tanishib olishingiz mumkin.